Aziz talabalar, pandemiya davrida karantin qoidalariga qat'iy amal qilib, o'zlaringizni va o'zgalarning sog'lig'ini asrashga harakat qiling. Har qanday sharoitda ham bilim olishga, yaxshi mutaxassis bo'lib shakllanishga hech qanday narsa to'siq bo'lishi mumkin emas. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi umumiy terapiya asoslari, davolash tamoyillari va fizioterapiya asoslari. Quyidagi reja asosida ma'ruzani boshlaymiz. Birinchi, davolash usullari, davolash tamoyillari va fizioterapiya asoslari. Veterinariya vrachi o'z faoliyati davomida yil davomida kasal hayvonlarni profilaktika qilish bilan shug'ullanadi. Lekin tabiiy ofatlar, antrogen omillar yoki oziqlantirish bilan bog'liq bo'lgan kamchiliklar, zoogigiyena sharoitlarining mos kelmasligi albatta hayvonlarda kasallik kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Ana shu kasallangan hayvonlarni o'z vaqtida sifatli davolash veterinariya vrachining asosiy vazifalaridan biri bo'lib hisoblanadi. Davolashda veterinariya vrachi kasallikning xarakteridan kelib chiqib, kasal hayvonning yoshi, mahsuldorligi, kasallikning o'tkir yoki surunkali kechishiga qarab davolash usulini tanlaydi. Dori preparatlarini tanlaydi, davolash vositalarini tanlaydi. Demak, davolash usuli nima o'zi bu? Davolash usuli bu dori preparatlari va davolash vositalarini birgalikda ilmiy asosda ma'lum bir maqsad sari birgalikda ishlatilishga aytiladi. Dori preparatlarini sizlar farmakologiya kursidan yaxshi bilasizmi? Ular maxsus tayyorlangan, hayvonot olamidan olingan, o'simlik olamidan, bakteriyadan tayyorlangan bo'lishi mumkin yoki kimyoviy yo'l bilan sintez qilingan bo'lishi mumkin dori preparatlari. Davolash vositalari esa bu tabiat in'om qilgan narsalar. Mana quyosh nuri, suv, elektr toki, massaj, me'yoriy harakat, bular demak davolash vositalari bo'lib hisoblanadi. Mana shu vrachning vazifasi kasallik xarakteridan kelib, qaysi davolash usulini tanlash, qaysi demak davolash vositasini tanlash, qancha muddat uni belgilash, qancha muddatdan keyin qayta ishlash bu vrachning demak mahoratiga, uning bilim saviyasiga bog'liq bo'ladi. Amaliyotda quyidagi davolash usullari farqlanadi. Birinchisi etiotrop davolash usuli. Etiologiya so'zidan olingan. Buning asosiy maqsadi kasallik paytida organizmda kasallik chaqirgan sababni yo'qotishga qaratilgan. Bu mikrob bo'lishi mumkin, virus bo'lishi mumkin, infeksiya bo'lishi mumkin, zamburug' bo'lishi mumkin. Demak, shu sababni yo'qotishga qaratilgan davolashga etiotrop davolash usuli deb aytiladi. Bunga misol barcha infeksion kasalliklarni davolash. Infeksion kasalliklar maxsus demak qon zardobi bilan davolanadi. Har bir kasallikning o'ziga yarasha demak qon zardobi. Yoki invazion kasalliklarni davolash bu maxsus kimyoterapevtik vositalar bilan davolash. Maxsus kimyoterapevtik vositalar bilan davolash. Misol uchun qon parasti kasalliklarini davolashda biz ishlatamiz endi azidin, merinin, dibinatsin, etsetora, boshqa narsalar, yangi monotiletik dorilar. Bular boshqa sohaga kamroq ta'sir qilsa ham, demak o'sha piroplazmidoz kasalliklarini qo'zg'atuvchilarni yo'qotishga demak qaratilgan vosita bo'lib hisoblanadi. Ikkinchisi, patogenetik davolash usuli. Bu patogenez so'zidan olingan. Demak, buning asosiy vazifasi demak kasallikni chaqirgan vositani yo'qotish bilan bir qatorda organizmda yuzaga kelayotgan kasallik jarayonini pasaytirish va organizmda buzilgan to'qimalarni oziqlantirish va asab tizimining demak buzilgan sohalarni qayta tiklashdan iborat. Bunga misol uchun mana misol uchun oziqlantirish natijasida yuzaga kelgan oshqozon-ichak kasalliklarini davolash kasallik sababi bo'lmasligi mumkin. Kecha yomon oziqa yedi deylik yoki demak havo harorati past bo'ldi, shamollab qoldi. Lekin bugun pechkani oldiga qo'ysangiz ham yaxshi demak oziqa sifatli oziqa bersangiz bu kasallik hali tuzalmagan bo'ladi. Ana shu kasalliklarni tuzatishga qaratilgan davolash usullari demak patogenetik terapiya usuli bo'ladi.
Misal için singen cahini davalar. Bana tarbar mağazı bütte olup sindirdiyiz. Lekin bu yavaşını, demek kuyları varsa izlem, sebebi yok. Lekin kuygen singen cahil kal yaptı. Ana şu su, singen suyatını davalar, tıklaş demek buna patogenetik terapiyeli misal buladı. Uğurun tüldürücü davalar bu sürüge, ya ki bir kar terapiye de baytıladı. Bunda garmona terapiye, fermenta terapiye, vitamina terapiye, mineral maddalar bilan davolash. Demak, organizmda normal hayot kechirishi uchun, fiziologik jarayonlarni normal kechishi uchun zarur bo'lgan bironta biologik aktiv vositaning yetishmasligi natijasida o'zini organizmga parenteral yo'l bilan, oziqa bilan yoki suv bilan qo'shib berish usuliga aytiladi. Bu amaliyotda juda keng qo'llaniladigan usul hisoblanadi. Simptomatik usul. Simptomatik usul bu o'z nomidan, demak, kasallikning belgisini yo'qotishga qaratilgan. Misol uchun tana haroratini pasaytirishga qaratilgan dori preparatlarini ishlatish, og'riqni pasaytirishga qaratilgan dori preparatlarini ishlatish, shu bilan birgalikda hayvonga qulaylik ozgina yengillik yaratadi, lekin bu kasallikni to'liq davolaydi degan gap emas. Belgisini yo'qotishga qaratilgan usul. Rag'batlantiruvchi davolash usuli ham amaliyotda keng qo'llaniladi. Bu bo'rdoqchilik yo'nalishida, parrandachilik yo'nalishida, cho'chqachilik va demak juda keng qo'llaniladigan usul. Demak, buning asosiy maqsadi hujayralarni, to'qimalarni, organlarni, butun organizmni rivojlanishini tezlashtiradigan davolash usuli. Bunaqa mana hozir probiotiklar, prebiotiklar, simbiotiklar juda keng qo'llanilyapti. Hazmlanish jarayonini yaxshilab, oshqozon ishlash tizimida, demak, yangi tizim o'sha kerakli. Demak, endi simptomatik mikroorganizmlarning koloniyasini yaratish bilan hazm jarayonini tezlashtirib, mahsuldorlikni oshirishga qaratilgan davolash usuli. Ilgari, demak, u oziqaviy antibiotiklar, karmagrezinlar ishlatiladi o'zgari zamonda. Hozir prebiotiklar, parabiotiklar kelib ishlatiladi. Parhez oziqlantirish asosida alohida davolash usuli. Bu usul tibbiyotda ham, veterinariya sohasida ham keng qo'llaniladi. Chunki ichki yuqumsiz kasalliklarni davolashda yoki demak boshqa turdagi yuqumsiz kasalliklarni davolashda ularni demak to'g'ri oziqlantirish, oziqa me'yorini belgilash, oziqlantirish rejimini belgilash orqali hayvonda demak hayvonga qulaylik yaratiladi. Misol uchun 3 marotaba emas, 5 marotaba oziqlantirish shu orqali yoki demak butunlay osh qoldirish rejimi bor bunda. Ayrim kasalliklarda umuman ovqat berish mumkin emas. Misol uchun timpaniya paytida butunlay bosh qoldirish mumkin. Yoki demak, qizilo'ngachning tiqilishida vaqtinchalik demak butunlay bosh qoldirish mumkin. Yarim bosh qoldirish mumkin ayrim oshqozon ichak kasalliklarida, yurak qon tomir tizimi kasalliklarida, nafas tizimi kasalliklarida demak yarim bosh qoldirish rejimidan foydalanish mumkin. Ayovchi diyeta terapiya uchinchi usuli demak, misol uchun qizilo'ngachda operatsiya o'tkazdik, biz o'shani demak hisobga olib, albatta unga bulyonlar berish yoki boshqa yo'l bilan organizmga oziq moddalarni kiritib, o'sha patologik joyini biz demak ayashimiz kerak bunaqa kasallik xarakteridan kelib chiqib foydalanish usullari ham mavjud. Fizioterapiyaga alohida bo'lmasa mana uchinchi demak band rejamizda bor, bunga alohida to'xtalamiz. Lekin yuqumsiz kasalliklarni davolashda keng qo'llaniladigan mana yangi usul, nomaxsus rag'batlantiruvchi davolash usuli ham qo'llaniladi. Demak, nomaxsus degani mana infeksion kasalliklarni, invaziya kasalliklarni davolashda maxsus kimyoterapiya, maxsus biopreparatlar ishlatiladi deb aytdik. Lekin yuqumsiz kasalliklarda nomaxsus mana qon bilan davolash, gemoterapiya, seroterapiya, proteinoterapiya, gistanizator terapiya, sitotoksina terapiya, to'qima preparatlari bilan davolash, mana keng demak qamrovli davolash usullari bu sohada ishlatilgan. Nomaxsus rag'batlantiruvchi davolash usulining asosiy vazifasi organizmni shu kasallikka qarshi himoya qobiliyatini demak mobilizatsiya qilish, yo'naltirish demak uni rag'batlantirish, shuni kasallikka qarshi demak himoya qobiliyatini shakllantirishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Mana bu usul boshqa usullar bilan birgalikda demak keng qamrovli demak hozir foydalanib kelinyapti. Xo'sh, davolash tamoyillaridan keng foydalaniladi. Davolash tamoyili, davolash prinsiplari yoki bu
Nima maqsad deganingda? Davolashning asosiy vazifasi, asosiy maqsadi kasal hayvonni o'z vaqtida sifatli davolab, uning ilgariligi, demak, ish qobiliyatini va mahsuldorligini tiklashdan iborat. Mana shu ish qobiliyati tiklansa, mahsuldorligi demak tiklanadigan bo'lsa, biz uni demak sifatli davoladik deb ayta olamiz. Ana shuni amalga oshirish uchun quyidagi demak tamoyillardan foydalanish kerak. Birinchisi mana davolashning fiziologik tamoyili. Fiziologik tamoyil. Bunda organizmning bir butunligi to'g'risidagi ta'limot yoki mashhur fiziolog olimlar Sechenov, Botkin, Vernadskiylar tomonidan ilgari surilgan mashhur biologik qonun bor. Organizm bilan tashqi muhitning aloqadorligi to'g'risidagi qonuniyatga amal qilib, hayvonni davolayotgan paytda uni yoshini hisobga olish, yashayotgan sharoitini hisobga olish, qaysi muhitda demak unda o'sayapti bu hayvon, uni oziqlantirishini hisobga olib, uni fiziologik holatini, bo'g'ozmi, qisirmi, mahsuldorlik darajasi pastmi, yuqori mahsuldor hayvonmi, shularni hammasini hisobga olib davolash tushuniladi. Dori preparatlarini tanlaganda, dorilarning me'yorini belgilaganda, bularni hayvonga demak ziyoni yetmasin, oddiy qilib aytganda. Hayvonga demak misol uchun nafas olishini tezlashtirib olmasin, hansirash chaqirmasin. Xo'sh, yoki taqiqardiya chaqirmasin, yoki siz mana bu qo'llagan dori preparatlari bola tashlatmasin. Mana shundan foydalanib fiziologik holat chegarasidan chiqmasligini biz birinchidan ta'minlashimiz kerak. İkincisi mana faollik tamoyili deyapti. Buni bunday olganda bu vrachning faolligi, veterinariya vrachning faolligi. Chunki qanchalik erta tashxis qo'ysa, davolashni qanchalik demak erta boshlasa va davolashni demak jadal olib boradigan bo'lsa, bu maqsadga tezroq erishamiz, hayvon tezroq kasallanadi, davolanadi. Mana shuning uchun aytamanki, bu vrachning o'zining faolligi. Chunki ayrim dori preparatlarni yuborganda ularning ta'sir etish muddati bor. 12 soatmi, 24 soatmi, shu 24 soat ichida o'sha dori preparatini yana tushirish kerak. Bir kun ukol qilib, 2 kundan keyin qaytib keladigan bo'lsa, undan hech qanday faollik kelib chiqmaydi. Uchinchi tamoyil bu kompleksli uyg'unlik tamoyili. Davolashda veterinariya vrachi faqatgina bitta davolash usuli bilan chegaralanib qolmaslik kerak. Bir necha davolash usullarini birgalikda qo'llaganda ko'pincha demak yaxshi samaradorlikka erishgan bo'lamiz. Misol uchun raxit kasalligini davolashda biz vitamin D ukol qilishimiz mumkin. Shundaymi bu? Bu farmakoterapiya kiradi. Tarkibida kalsiy va fosfor tuzlari bo'lgan, demak premikslarni oziqaga qo'shib berish bo'ladi. Bu misol uchun parhez oziqlantirishga kiradi yoki vitamin va mineralni demak davolash usuliga yoki buni o'rin to'ldiruvchi davolash usuliga ham kirgizish mumkin. Uchinchidan quyosh nuridan foydalanish kerak, chunki vitamin D'ni shakllantirish uchun, uni faolligini oshirish uchun bu fizioterapiyaga kiradi. Mana shu uchta usuldan biz foydalanadigan bo'lsak, raxitni davolashda biz yaxshiroq natijaga erishgan bo'lamiz. Individuallik tamoyili. Demak, vrach har bir organizmning individual xususiyatini hisobga olib davolash kerak. Bir hayvon bir kasal dori preparatini yaxshiroq demak o'tkazadir. Ikkinchisi unga demak allergik reaksiya berishi mumkin. Yoki mana misol uchun endi o'pka kasalliklarini davolashda ingalyatsiya qilganda ayrim hayvon juda bezovta bo'lib o'zini tashlab olib bo'g'ilib qolishi mumkin. Ikkinchisi demak uni yaxshiroq bemalol o'tkazadi. Shuning uchun vrach nazoratida bo'lib har bir hayvonning individual xususiyatidan kelib chiqish kerak bo'ladi. Veterinariyada tibbiyotdan farqli iqtisodiy tejamkorlik, iqtisodiy samaradorlik tamoyili ham juda muhim. Chunki demak davolashda biz hayvonning demak qiymatidan kelib chiqib, uni tovar qiymatidan yoki nasldorlik qobiliyatidan kelib chiqib davolashimiz kerak. Kasallikning xarakteridan kelib chiqib davolashimiz kerak. Misol uchun umurtqa pog'onasining shikastlanishi, asab tizimi kasalliklari uzoq muddat davolashni talab qiladi. Misol uchun sinishlar, son suyagi, yosh hayvon bo'lsa, bu tezroq davolash mumkin. Yoshi qariroq hayvon bo'lsa, bu uzoq muddat davolagan bo'lishi mumkin. Chunki oddiy qilib aytganda, bizni davolash uchun ketgan xarajatimiz, vaqtimiz demak hayvonning qiymatidan oshib ketmasligi kerak oddiy qilib aytganda. Bu bir maqol bor endi nima bo'lganda, eshagidan tushovi qimmat bo'lmasin degan. Mana shu ma'noda amal qilish kerak.
Endi üçüncü sahip bir yerde demek bugün toplanışımız gerek olan mesela fizyoterapiye asosları. Demek fizyoterapiye bu tabiat inan kılgın narsalar. Tabiat. Bana havanın inan kıldı. Yorumluk ne demek? Şu değil mi? Su ne? Davalaşın işletilen balçıklar. Miyari hareketli teşkil etmiş mümkün. Ukalaş, masaj işleri. Mana şulardan yok ki yorumluk nurlu diyemiz indi. Şulardan faydalanıp hayvan kasalliklerini davalaşge yordam veredigen davalaş vasiteleri sıfatla faydalanış gerek. Davalaş usullerinin ikinci tamamı demek. Mana şu sahada davalaş usullamalar, fizyoterapi usullerinin asasi maksadı nimadan ibaret edildi? Patolog jarayonni chaqirgan ta'sirotni yo'qotish birinchidan. Nima chaqiribdi? Yo'qotishdan iborat. Ikkinchidan demak shu patologik jarayon chaqirgan o'zgarishlarni qayta tiklash. Organ va to'qimalarning trofikasini tiklashdan iborat. Hamda buzilgan asab tizimini tiklashdan iborat. Eng ko'p ishlatiladigan sohamiz bunda fototerapiya. Fototerapiya yorug'lik energiyasidan foydalanadi. Mana infraqizil nurlar keng ishlatiladi, ultrabinafsha nurlar keng ishlatiladi. Infraqizil nurlar bu yorug'lik nurlari deb mana bu infraqizil nur ishlatilyapti mana nimada? Ko'ryapsiz, Solux lampasidan foydalanib, demak mana shu hudud demak isitilyapti infraqizil nurlar. Qachon ishlatiladi infraqizil nurlar? Surunkali kasalliklarda ishlatiladi, surunkali kasalliklarda. Ultrabinafsha nurlar esa bu organizmda demak endi nafas olishini yaxshilash uchun chunki o'sha oraliqda demak ozon gazi hosil bo'ladi, otri, yurak qon tomir tizimiga yaxshi yordam beradi. Ultrabinafsha nurlarning ta'sirida vitamin D hosil bo'ladi terida demak, xolesterindan. Uni demak faolligi oshadi, vitamin D 3 ga aylanadi, kalsiy va fosfor tuzlarining almashinuvi yaxshilanadi, suyak to'qimasi mustahkamlanadi, osteodistrofiya shunga o'xshagan qator kasalliklarni davolashda bundan foydalanish mumkin. Shuning uchun ultrabinafsha nurlarni hayot nurlari deb aytiladi. Demak, u bo'lmasa hayot dunyoda hayot bo'lmaydi. Endi elektr tokidan foydalanish sohasi ham juda keng, 6 ta demak usuli bor veterinariya sohasida. 2 ta usuli shuni demak o'zgarmas tok yordamida davolaydi buni. Batareyadan olinadigan, akkumulyatordan olinadigan galvanik tok hisobida. Bu galvanik terapiya usuli, iona galvanizatsiya usullari. Demak, galvanik tok yordamida musbat agar qutb aktiv elektrod bo'ladigan bo'lsa, mana bu holatda qo'yadigan bo'lsak, yuzasi kichkinasi, u demak musbat qutbda ega bo'lsa, tinchlantiruvchi, og'riqni pasaytiruvchi ta'sir qiladi. Bu demak o'tkir kasalliklarni davolashda. Agar biz aktiv elektrodni demak manfiyga ulaydigan bo'lsa, bu teskari ta'sir qiladi demak, u qo'zg'atuvchi, qonlarni shu yerga demak olib kelishini kuchaytiradigan, gipermiya chaqiradigan, demak o'sha to'qima oraliq suyuqliklarni demak tarqatadigan xususiyatga ega bo'ladi demak. Shuning uchun har bir kasallikning xarakteridan kelib chiqib davolaymiz. Iona galvanizatsiya usuli shu apparat yordamida PRK yordamida demak endi ishlatiladigan bo'lsa, shu har xil dori preparatlarini ion holatdagi shaklini organizmga jarohatlanmagan teri orqali yuborishga aytiladi. Qolgan demak endi to'rtta usul bu o'zgarmas tok yordamida. Bularni demak endi tok kuchini, tok kuchlanishini o'zgartirish bilan turli demak samara olish mumkin bo'ladi. Ularning qolganlarini demak amaliy mashg'ulot darslarida o'zlaring bajarasizlar. Kafedraga kelganda hozircha demak ma'ruzani tugatamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana bu ma'ruza hozir endi yozib olingani platformaga qo'yiladi. Sizlardan iltimos tez-tez demak shu platformaga kirib, ma'ruzani o'zlashtirib, demak shu mutaxassislikni shakllantirishda o'zlariga o'zlari yordam berishlari so'raymiz. Salomat bo'ling.